Assalamu alaykum, hurmatli o'quvchi. Bugun biz siz bilan olmo ishsiz turkumiga tegishli ma'lumotlar bilan tanishamiz. Marhamat. O'zbek adabiy tilida olmo ishsiz turkumidagi olmo atamasi almashmoq so'zidan olingan bo'lib, keyinchalik turkiy tillardagi olashish natijasida bu unlimiz o tarzda talaffuz qilingan. Ya'ni almash keyinchalik olmo so'zi bilan almashgan. Olmo so'z turkumining o'ziga xos xususiyati nimadan iborat? Olmo so'z turkumi atash ma'nosiga ega emas. Siz bilasizki, mustaqil so'z turkumlar ichidan beshala so'z turkumi o'zining atash ma'nosiga ega. Ya'ni ot so'z turkumi predmetlikni ifodalaydi. Sifat belgini, son miqdorni, ravish harakatdagi belgini, fe'l esa harakatning o'zini ifodalaydi. Olmo so'z turkumida mana shunday atash ma'nosi mavjud emas. Shuning uchun ham bunday so'zlarni biz ichi bo'sh so'zlar deb nomlaymiz. Olmo so'z turkumining ichi bo'sh, ya'ni atash ma'nosiga ega emaslik xususiyati uning boshqa so'z turkumlarga ishora, grammatik ma'nosini shakllantiradi. Demak, olmo bu atash ma'nosiga ega bo'lmagan ichi bo'sh so'z turkumi bo'lib, umumiy grammatik ma'nosi ishoradir. Qanday so'zlarga yoki qanday til birliklariga ishora qiladi olmosh? Olmosh so'zlarga, til birligi sifatida so'zga, so'z birikmalariga, gaplarga ishora qiladi. So'zlardan barcha so'z turkumlariga ishora qilib, ularning muayyan bir belgilarini yoki shaxs yoki narsa xususiyatlarini ifodalaydi. Masalan, ot so'z turkumi daraxt ko'kardi gapida daraxt ot so'z turkumi. Agar biz daraxt so'zini u ko'kardi deya ifodalasak, olmo so'z turkumi bilan daraxt so'zi almashgan bo'ladi. Sifat so'z turkumi yaxshi xulq insonning ko'rki. Agar biz yaxshi so'zini ana shu xulq insonning ko'rki deya ifodalasak ham yaxshi so'ziga ishora qilgan bo'lamiz. Son so'z turkumi o'rnida 15 ta kitob oldim. Qancha kitob olding? 15 ta kitob oldim. So'roq olmoshi sifatida 15 ta soniga ishora qilib kelmoqda. Ravish so'z turkumi tez yura boshladi. Gapidagi tez so'zi ravish sanaladi. Agar biz shunday yurishi bo'lsa, 2 kunda manzilga yetadi. Gapni shakllantirsak, shunday so'zi ravish so'z turkumiga ishora qiladi. Fe'l so'z turkumi o'rnida bola yig'ladi gapida yig'lamoq bu fe'l so'z turkumi. Bu onani bezovta qildi gapida shakllantiradigan bo'lsak, bu olmoshi yig'lamoq, ya'ni yig'lashi onani bezovta qildi tarzida ifodalanishi mumkin. Yoki olmosh so'z turkumi o'ziga o'zi ishora qilishi mumkin. Masalan, hamma keldi, ular ro'yxatga olindi yoki ro'yxatga kiritildi. Agar hamma keldi so'zini ular keldi deb ifodalasak ham umumiy ma'noga hech qanday ta'sir ko'rsatilmaydi. Ikkinchi til birligi sifatida so'z birikmasiga ishora qilib kelishi mumkin olmosh. Masalan, shirin taom sizga yoqadi. Gapini oladigan bo'lsak, bu hammaga yoqimli tarzda ifodalansa ham shirin taomga ishora qilgan bo'lamiz biz bu olmoshni yordamida. Gap til birligi sifatida gapga ishora qiladi. Masalan, shuni unutmangki, siz kuchlisiz. Shuni unutmangki gapidagi shu ko'rsatish olmoshi butun boshli siz kuchlisiz gapiga ishora qilyapti. Ya'ni siz kuchli ekanligingizni unutmang tarzida ifodalanishi mumkin. Bundan tashqari, so'z, so'z birikmasi, gap til birliklaridan tashqari olmoshlar, ya'ni yordamchi so'z turkumlari o'rinda qo'llanishi mumkin. Masalan, va bog'lovchi, u teng bog'lovchi tarzida ifodalansa, va olmoshga u ko'rsatish yoki kishilik olmoshi ishora qilgan bo'ladi. Demak, olmosh so'z turkumi bu atash ma'nosiga ega bo'lmasa-da, o'zi ishora qiladigan so'zlar va ularning grammatik xususiyatlarini, sintaktik vazifalarini bajara oladigan so'z turkumi sanaladi. Yuqorida aytganimizdek, olmosh so'z turkumi o'zining atash ma'nosiga ega emas, ammo u so'zlarga ishora qiladi, til birliklariga. Shunday ekan, olmosh so'z turkumi qaysi so'z turkumiga ishora qilsa, uning grammatik xususiyatlarini ifoda etaveradi.
Olmos so'z turkumining asosiy xususiyatlaridan biri olmoshlar yasalmaydi. Ammo shu o'rinda biz allakim, kimdir, qandaydir, allaqachon kabi olmoshlarni sodda yasama deb e'tirof etilayotgani alohida ta'kidlashimiz lozim. Olmoshlar yasalmasa-da, balki boshqa so'z turkumlarining yasalishi uchun asos bo'ladi. Masalan, sel plus sira qo'shimchasini qo'shib, biz fe'l so'z turkumini yasashimiz mumkin. Men bob sifat so'z turkumi. O'zlik ot so'z turkumi, o'zicha ravish so'z turkumidir. Olmoshlarning umumiy o'ziga xos bo'lgan ma'noviy guruhlari mavjud. Masalan, kishilik, ko'rsatish, o'zlik, so'roq, belgilash, gumon hamda bo'lishsizlik kabi 7 guruh bu olmoshlarning ma'noviy guruhlaridir. Shuni ta'kidlab o'tish kerakki, so'roq olmoshida belgilash, gumon, bo'lishsizlik olmoshlari hosil qilinadi. Biz har bir ma'noviy guruhning o'ziga xos bo'lgan xususiyatlarini birma-bir ko'ra boshlaymiz. Demak, birinchi ma'noviy guruhi bu kishilik olmoshlaridir. Kishilik olmoshlari deganda biz nimani tushunishimiz lozim? Kishilik olmoshlari bular ot xarakteridagi olmoshlar bo'lib, shaxs va narsalarga ishora qiladi va ular shaxs hamda sonda o'ziga xos turlarga ega. Masalan, birinchi shaxs birlikda men kishilik olmoshi. Ikkinchi shaxs birlikda sen kishilik olmoshi. Uchinchi shaxs birlikda esa u kishilik olmoshi tasniflanadi. Ko'pligida esa birinchi shaxs ko'pligida biz, ikkinchi shaxs ko'pligida siz, uchinchi shaxs ko'pligida ular olmoshlari tasniflanadi. Shuni alohida e'tiboringizda tutingki, birinchi va ikkinchi shaxs olmoshlari doimo shaxsga nisbatan ishlatiladi. Masalan, men talaba, biz talabamiz singari. Ammo uchinchi shaxs birlik va ko'plikdagi u va ular olmoshlari ular nafaqat shaxslarga, balki narsalarga nisbatan ham ishlatiladi. Masalan, qushlar uchib keldi, ular uchib keldi. U begona emas, yoki u singan, nima singan, stul singan kabi narsaga nisbatan ishlatilishi mumkin. Biz yuqorida kishilik olmoshlarni ot xarakteridagi olmoshlar deb e'tirof etdik. Demak, ot xarakteridagi olmoshlar bo'lsa, ular egalik, ko'plik hamda kelishik qo'shimchalar bilan o'zgarishi lozim. Quyida biz shularga e'tiboringizni qaratamiz. Shuni alohida o'qitirish lozimki, kishilik olmoshlari egalik qo'shimchalarini qabul qilmaydi. Nega? Sababi, kishilik olmoshlari bular o'zida shaxs va narsa, shaxs yoki son tushunchalarni ifodalaydi. Egalik qo'shimchalari esa so'zlarga qo'shilib, uning shaxs va sonini ifodalash uchun qo'llaniladi. Demak, kishilik olmoshlari bunday xususiyatga ehtiyoj sezmaydi. Shuning uchun ham egalik qo'shimchalari bunday olmoshlarga qo'shilmaydi. Ko'plik qo'shimchasilar birinchi shaxs birligidagi men olmoshiga qo'shilmaydi. Sababi, men o'zi bitta shaxsni ifodalaydi. Va la qo'shimchasining unga qo'shilishi uslubiy xatolikni yuzaga keltiradi. Ya'ni menlar deb biz nutqimizda qo'llamaymiz. Ikkinchi shaxs birlik sen olmoshi la qo'shimchasi bilan shakllanadi. Ammo senlar deb nutqida so'zlovchi agar ishlatsa, bu tinglovchiga nisbatan hurmatsizlikni ifodalaydi. Kishilik olmoshlarining kelishik qo'shimchalar bilan shakllanishi o'ziga xosdir. Ya'ni men, sen kishilik olmoshlariga ni hamda ni, tushun hamda qaratqich kelishiklar qo'shilsa, qo'shimchadagi bitta n tovushi tushib, fonetik o'zgarishni yuzaga keltiradi. Ya'ni men ni emas, balki meni, senning emas, balki sening kabi ifodalanadi. Endi e'tiborimizni u birinchi shaxs birlikdagi kishilik olmoshiga qaratamiz. Agar bu olmosh gardarda, ya'ni jo'nalish, o'rin payt hamda chiqish kelishigidagi kelishik shakllari bilan o'zgaradigan bo'lsa, asos va qo'shimchaning o'rtasida bitta n til tovushi orttiriladi. Demak, fonetik o'zgarishlarda tovush orttirilishi kuzatiladi. Biz e'tiborimizni yana uchinchi shaxs birlikdagi u olmoshiga qaratamiz. O'zbek adabiy tilida u olmosh ikki o'rinda, ya'ni olmoshning ikki ma'noviy guruhida qo'llaniladi. Bular kishilik olmoshi hamda ko'rsatish olmoshi udir va bir-biri bilan quyidagi xususiyatlarga ko'ra farqlanadi. Agar biz u kishilik hamda ko'rsatish olmoshlarining farqini kuzatadigan bo'lsak, bular uch xil o'rinda bir-biri bilan farqlanar ekan. Ya'ni qaysilar? Kishilik va ko'rsatish olmoshlari birinchi grammatik ma'nosiga ko'ra farqlanadi.
Ya'ni kishilik olmoshi u shaxs va narsaga ishora qilsa, ko'rsatish olmoshi u faqat belgiga ishora qiladi. Masalan, u hayvon bo'ldi. Kim hayvon bo'ldi? Ya'ni shaxsga nisbatan qo'llanmoqda. U ko'cha obod. Qaysi ko'cha obod? U bu o'rinda kishilik emas, balki ko'rsatish olmoshidir. Ikkinchi xususiyati, ikkinchi farqi so'roviga ko'ra. Ya'ni u kishilik olmoshi kim nima so'roqlarga javob beradi. U ko'rsatish olmoshi esa qaysi degan so'roqqa javob beradi. Agar u kishilik olmoshi sintaktik vazifasiga ko'ra ega, kesim, to'ldiruvchi hol vazifalarini bajarsa, u ko'rsatish olmoshi faqat sifatlovchi, aniqlovchi vazifasini bajaradi. Ya'ni u keldi. Uni ko'rdim. Uni ko'rdim. Gapida uni so'zi vositasiz to'ldiruvchi sanaladi. U keldi bo'lsa, ega vazifasini bajarishi mumkin. U ko'cha obod, u o'quvchi, a'lochi gaplarida esa biz u olmoshiga kim emas, balki qaysi o'quvchi, qaysi ko'cha deb so'roq beramiz. Ko'rinadiki, bu olmosh kishilik olmoshi emas, balki ko'rsatish olmoshidir. Bundan tashqari, men birinchi shaxs birlikdagi olmosh o'rnida ba'zan nutqimizda kamina, kaminai kamtarim, faqir qulingiz kabi banday ojizingiz kabi maxsus so'zlar qo'llanadi. Agar siz matn tarkibida shunday so'zlarga duch kelsangiz va ularni men olmosh bilan almashtirish imkoniyati bo'lsa, bilingki, bular kishilik olmoshlaridir. Agar bu so'zlar matn tarkibida qo'llanilsa, bunday gaplarning kesimi odatda birinchi shaxs yoki uchinchi shaxs singari qo'llanilishi mumkin. Masalan, kamina keldimmi birinchi shaxs birlikdir. Kamina keldi nol ko'rsatkichdagi uchinchi shaxs birlikni ifodalovchi shaxson shakli qo'llanmoqda. Kishilik olmoshlari o'z o'rnida boshqa olmoshlar singari tuzilishiga ko'ra sodda olmoshlarga bo'linadi. Mana yuqorida men, sen, u, biz, siz, ular sodda olmoshlar. Takror olmoshlarga bo'linadi. Masalan, men, men, sen, sen, ular, man, man, ya'ni sifat so'z turkumiga ko'chgan men olmoshi takrorlangan holatda sifat so'z turkumi o'rinda qo'llanadi. Juft olmosh, masalan, siz, biz, siz, u, biz tarzida qo'llanadi. Demak, kishilik olmoshlari ular ot xarakteridagi olmoshlar bo'lib, otlar bajaradigan asosiy sintaktik vazifani bajaradi. Hamda otlar singari ko'plik qo'shimchalarini o'z o'rnida, kelishik qo'shimchalari bilan o'zgarish xususiyatiga ega. Olmoshlarning ikkinchi ma'noviy guruhi bu ko'rsatish olmoshidir. O'z ma'nosidan, o'z atamasidan anglashiladiki, ko'rsatish olmoshi bu shaxs yoki narsa va uning belgisiga ishora qiladi. Bu xususiyat mustaqil so'z turkumlarida sifatni eslatadi. Demak, ko'rsatish olmoshi bu sifat xarakteridagi olmoshdir. O'zbek adabiyot tilidagi olmoshlarning ichidan faqat ko'rsatish olmoshigina tuzilishiga ko'ra 4 xil xususiyatga ega, 4 xil turga ega. Bular sodda, qo'shma, juft va takroriy olmoshlardir. Aziz abituriyentlar, bu hodisaga alohida e'tiborni qarating. Sababi davlat test markazi tomonidan beriladigan testlarning ichida bu bir necha marotaba takrorlangan test sanaladi. Demak, o'zbek adabiy tilida olmoshlar guruhining ichida faqat ko'rsatish olmoshigina tuzilishiga ko'ra 4 xil xususiyatga ega. Demak, birma-bir ko'rishni boshlaymiz. Birinchisi sodda olmoshlar, sodda ko'rsatish olmoshlari. Sodda ko'rsatish olmoshlari bir asosdan iborat bo'lib, ularning sirasiga u, bu, shu, o'sha, ana mana ushbu olmoshlari kiradi. Ikkinchisi qo'shma olmoshlar. Qo'shma olmoshlar ko'rsatish olmoshlarining o'zidan hosil qilinadi. Ya'ni ana va mana olmoshlarining tarkibiga u, bu, shu, o'sha olmoshlarni qo'shish orqali ana bu, ana shu, mana bu, mana shu, mana o'sha kabi qo'shma olmoshlar yuzaga keladi. Shu o'rinda biz ana hamda mana olmoshlariga bu ko'rsatish olmoshini qo'shish orqali bu olmoshning ikki xil tarkibda yoziladigan olmoshlar turasini qilinishini alohida ta'kidlashimiz kerak. Ya'ni ana bu, mana bu tarzida yoki ana bu, mana bu
anovi, manovi tarzda ifodalanadigan hamda fonetik o'zgarishda yoziladigan olmoshlar yuzaga keladi. Bu olmoshlarning o'ziga xos xarakteri shundan iboratki, bular alohida ajratilgan holatda ham yozilishi mumkin, anovi, manovi tarzda yozilsa, qo'shilgan holatda ham yozilishi mumkin. Uchinchi tuzilishiga ko'ra olmoshlarning turi bu juft ko'rsatish olmoshlardir. Bular ana mana u ko'rsatish olmoshlarni o'z ichiga oladi. To'rtinchisi takroriy olmoshlar bo'lib, ular shu o'sha olmoshlaridir. Shu narsani alohida ta'kidlash lozimki, ko'rsatish olmoshlari tuzilishiga ko'ra o'zidan o'zini hosil qiladi. Ya'ni qo'shma olmoshlar hosil qilinganda ham faqat ko'rsatish olmoshiga ko'rsatish olmoshini qo'shish orqali yuzaga keladi. Olmosh so'z turkumining, ya'ni ko'rsatish olmoshlarining o'ziga xos bo'lgan xususiyatlaridan biri biz yuqorida sifat xarakteridagi olmosh dedik. Sifatlar sizga ma'lumki, otlashish xususiyatiga ega. Demak, sifat xarakteridagi bu olmoshlar ham otlashadi. Ya'ni otlar singari kelishik, egalik, ko'plik qo'shimchalari bilan o'zgarishi mumkin. Agar kelishib qo'shimchalar u, bu, shu, o'sha olmoshlariga qo'shilsa, ulardan ga, da, dan qo'shimchalarning qo'shilishi natijasida asos va qo'shimchaning o'rtasida bitta na tovushi orttiriladi. Ya'ni unga, unda, undan, shunga, shunda, shundan tarzida ifodalanadi. Egalik qo'shimchalarining qo'shilishida esa u, bu, shu, o'sha olmoshlariga egalik qo'shimchalari qo'shilganda bitta na tovushi xuddi kelishib qo'shimchalar singari orttiriladi. Ya'ni u olmoshiga im egalik qo'shimchasi qo'shilganda unum bo'lib na tovushi orttirilgan yoki bu ming singari. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, ko'rsatish olmoshlariga uchinchi shaxs birlikdagi egalik qo'shimchalar ketma-ket doimo qo'shiladi. Ya'ni u nisa, bu nisa, o'shanisa, shunisa singari. Va testlarda siz egalik qo'shimchalarini toping degan savolga uchraganingizda yoki munosabat shakllarini toping degan savollarga duch kelganingizda albatta ikkala egalik qo'shimchasini alohida ta'kidlashni unutmasligingiz kerak. Olmoshlarning uchinchi guruhiga o'zlik olmoshi kiradi. Bu olmoshlar guruhining asosiy tarkibini o'z olmoshi tashkil qiladi. O'z olmoshining xarakteri nimadan iborat? O'zlik olmoshi o'z tarkibida egalik qo'shimchalarini qabul qilib, kishilik olmoshlariga ishora qiladi. Ya'ni men o'zim, sen o'zing, u o'zi, biz o'zimiz, siz o'zingiz, ular o'zlari singari. Demak, o'zlik olmoshi bu kishilik olmoshlari o'rnida qo'llansa, ot singari xarakterga egadir. O'zlik olmoshining o'ziga xos bo'lgan xususiyatlaridan eng muhimi shundan iboratki, o'zlik olmoshi o'zining tarkibida hech qanday qo'shimchasiz qo'llana olmaydi. Ya'ni albatta har bir uning tarkibida hech bo'lmasa egalik qo'shimchasi qo'llanadi. Ya'ni o'zim, o'zing, o'zi singari. O'zlik olmoshi kelishik qo'shimchalari bilan ifodalanayotganda, qo'llanayotganda avval egalik qo'shimchasini olib, undan keyin esa kelishik qo'shimchasini o'zgartirishi mumkin. Masalan, o'z iga, o'ziga, o'z singni, o'zingni singari. O'zlik olmoshlarida o'zga, o'zni kabi so'zlar ham qo'llanadi-yu degan savol tug'ilishi mumkin o'quvchida. O'zga so'zi e'tiboringizni qarating. O'zga so'zi bu sifat so'z turkumidir. Ya'ni boshqa singari so'zlar bilan sinonim. O'zni so'zi bu o'zini yoki o'zimni tarzida qo'llanadigan olmosh bo'lib, bu asosan badiiy uslubda o'zni fido aylamoq singari qo'llanilishi mumkin. O'zlik olmoshi iboralar tarkibida ham ishlatiladi. Ya'ni o'ziga kelmoq, o'zidan ketmoq singari. O'z-o'zidan takror holatda qo'llanadigan olmosh bular olmosh o'rnida modal so'z hamda ravish o'rnida qo'llanilishi mumkin. Masalan, agar ravish o'rnida qo'llanadigan bo'lsa, bu olmosh qay tarzda yoki qanday so'roqlarga javob bo'ladi. Masalan, o'z-o'zidan quvonib ketdi. Qay tarzda quvonib ketdi singa. Madad so'z o'rnida qo'llanadigan bo'lsa, uni tabiiyki degan so'z bilan almashtirish imkoni tug'iladi. Masalan, o'z-o'zidan islohotlar bosqichma-bosqich olib borilmoqda.
Ya'ni tabiiyki, islohotlar bosqichma-bosqich olib borilmoqda, singari qo'llanadi. Agar olmos sifatida ishlatiladigan bo'lsa, o'z-o'zidan so'zi, bu kimdan so'ralganiga javob bo'ladi. Masalan, o'z-o'zimdan xafa bo'ldim. Kimdan xafa bo'ldim? O'zimdan xafa bo'ldim singari. Agar o'zbek olmoshida la ko'plik qo'shimchasi qo'llanadigan bo'lsa, u ikki xil grammatik ma'noni ifodalaydi. Ya'ni ko'plik ma'nosini, ya'ni o'zlari, kimlar, ularning o'zlari singari qo'llanadi. Ikkinchi grammatik ma'nosi emas, balki uslubiy ma'noni shakllantiradi. Ya'ni o'z olmoshiga la qo'shimchasi qo'shilganda uchinchi shaxs ko'plikka nisbatan hurmat yoki uchinchi shaxs ko'plikka nisbatan kichik ma'nosi qo'llanilishi, kesatiq ma'nosi qo'llanilishi mumkin. O'zlari keltirdilar. Kim? Aslida u uchinchi shaxs birlikka nisbatan qo'llanadi. Demak, biz o'zbek olmoshi haqida xulosalarimizni shu bilan yakunlashimiz mumkin. O'zbek olmoshi kishilik olmoshlari o'rnida qo'llanar ekan, u ot xarakteridagi olmoshdir. U boshqa so'z turkumlariga ishora qilmaydi. Doimo o'zining tarkibida o'zlik olmoshi egalik qo'shimchasini yoki kelishik qo'shimchasini qo'llash mumkin. Ya'ni o'z yurting degan so'z birikmasida biz o'zingning yurting tarkibidagi morfemalarga ajratishni kuzatishimiz mumkin. O'zlik olmoshi iboralar tarkibida, o'zlik olmoshi ravishlar tarkibida, nimadan so'zlar tarkibida qo'llanilishi mumkin. Ko'rsatish olmoshi esa sifat xarakteridagi olmoshdir. U sifatlar singari sintaksik vazifa bajaradi. Sifatlar singari otlash xususiyatiga ega bo'lib, egalik kelishi qo'shimchalarni olishi mumkin. Til yechish jarayonida ba'zan o'quvchilar olmosh so'z turkumini ot so'z turkumi bilan farqlay olmaydilar. Ya'ni kim so'roviga javob beruvchi, nima so'roviga javob beruvchi so'zlarni ot so'z turkumi deb o'ylashadi. Biz 4-chi olmoshning ma'noviy guruhi haqida gapirganimizda aynan ular so'roq olmoshi ekanligini alohida o'qitamiz. Demak, so'roq olmoshlar. So'roq olmoshlar o'zbek adabiy tilida barcha so'z turkumlarining so'rog'i sifatida qo'llanadi. Ya'ni ot so'z turkumining so'rog'i sifatida shaxsga nisbatan kim so'roq olmoshlar, narsaga nisbatan nima, o'ringa nisbatan qayer so'roq olmoshlari qo'llansa, sifat so'z turkumi o'rnida belgiga nisbatan qanday so'rog'i yoki qanaqa qaysi so'roqlari qo'llanilishi mumkin. Son so'z turkumiga nisbatan miqdorni ifodalovchi qancha, necha so'roq olmoshlari qo'llanilishi mumkin. Ravish so'z turkumiga nisbatan o'z o'rnida qani, qayer, qayerga, qayerdan so'roq olmoshlari, qanday so'roq olmoshi bilan birgalikda sabab va maqsadni ifodalovchi nega so'roq olmoshi ham qo'llanadi. Yoki ravish so'z turkumidagi paytga nisbatan qachon, qachonga, qachondan kabi so'roq olmoshlari qo'llanadi. Fe'l so'z turkumiga esa litsey programmasi asosida kiritilgan ushbu ma'lumot harakatga nisbatan qo'llanadigan nima qilmoq, nima bo'lmoq so'roq olmoshlari ham ular haqiqatdan ham so'roq ma'nosini ifodalab keladi. Endi e'tiboringizni ushbu so'roq olmoshlarining o'ziga xos xarakteriga qaratamiz. Ya'ni nima so'roq olmoshi ba'zan she'riyatda ne, na kabi qo'llanadi. Qanday, qaysi so'roq olmoshlari esa qay so'roq olmoshi tarzida qo'llanishi mumkin. Ba'zan nega so'roq olmoshi o'rnida nima uchun so'roq ko'makchilik qurilmasini qo'llaymiz va u she'rinda nechun so'roq olmoshi sifatida qo'llanadi. Va test jarayonida siz ne, na, qay, nechun kabi so'roq olmoshlarni ko'rsangiz, albatta ularni olmosh sifatida e'tirof etishingiz shart. Imlo lug'atiga asosan biz qay so'roq olmoshiga yoq yoki yer so'zlarini qo'shganimizda qayoq yoki qayer so'roq olmoshlar yuzaga keladi. Bu so'roq so'zlarining hosil qilinishida bitta ye tovushi tushgan holatda fonetik o'zgarish yuzaga keladi. Va test jarayonida qayoq, qayer so'zlari tovush tushish hodisasiga uchragan deb e'tirof etishingiz lozim. So'roq olmoshlari tarkibida sodda olmoshlar bilan birgalikda takror holda qo'llanishi ham kuzatiladi. Ya'ni kim kim, nima nima. So'roq olmoshlar takror holda qo'llansa, ko'p holatlarda ko'plik grammatik ma'nosini ifodalaydi. Ya'ni kim kim keldi, kimlar keldi, nima nima olding, nimalar olding sifatida ifodalanadi.
Biz ko'pincha so'roq olmoshlari qatnashgan gaplarni so'roq gaplar deymiz. Ammo shunday gaplarimiz borki, ular qo'shma gaplar sirasida o'rganiladi. Ular tarkibida qo'llanadigan so'roq olmoshi so'roq gapni shakllantirmaydi, balki ular nisbiy so'z deb e'tirof etiladi. Ya'ni kim yaxshi niyat qilsa, o'sha niyatiga yetadi tarzidagi gaplarimizda kim so'roq olmoqchi, o'sha ko'rsatish olmoqchiga nisbatan qo'llanganligi sabab ham nisbiy so'z deyiladi. Va ushbu gapimizdagi so'roq olmoqchi so'roq gapni shakllantirmaydi. Odatda so'roq olmoqchilar qo'llangan gaplarda so'roq ma'nosi, ya'ni tinglovchidan javob talab qilinar ekan, so'roq olmoqchi asosiy mantiqiy urg'uni, ya'ni logik urg'uni o'ziga oladi. Ya'ni qachon sen kelasan, yoki sen qachon kelasan, yoki u qachon keldi gaplarida qachon so'roq olmoqchi asosiy urg'uni olyapti. Ba'zan nutqimizda qanday so'roq olmoqchi o'rnida nima so'roq olmoqchini qo'llash mumkin. Ya'ni testlarda belgiga ifoda, belgiga ishora qiluvchi so'roq olmoqchi o'rnida predmetga ishora qiluvchi so'roq olmoqchi qo'llangan qatorni toping degan variantlarni ko'ramiz. Shunday o'rinda siz nima so'roq olmoqchi qanday so'zi bilan almasha oladigan holatlarni topishingiz kerak. Ya'ni nima ishi bor, qanday ishi bor tarzida. Demak, so'roq olmoqchilari ular barcha so'z turkumlarining so'zlari yoki so'roqlari sifatida o'rganilar ekan, qaysi so'z turkumiga nisbatan qo'llansa, o'sha so'z turkumining xarakterini o'zida namoyon etadi. Keyingi olmoqchimiz belgilash, gumon hamda bo'lishsizlik olmoqchilari sifatida e'tirof etilar ekan, ularning barchasi so'roq olmoqchilaridan hosil qilinadi. Demak, so'roq olmoqchilar qanday xarakterga ega bo'lsa, so'roq olmoqchi qatnashgan belgilash olmoqchi yoki gumon olmoqchi, bo'lishsizlik olmoqchilar ham shunday xarakterga ega. Demak, e'tiboringizni belgilash olmoqchiga qaratamiz. Belgilash olmoqchi ikki xil ma'noni ifodalaydi. Birinchisida narsa, predmet, shaxs, hodisalarni ajratib ko'rsatsa, ikkinchisida jamlab ko'rsatadi. Shunga ko'ra ular ikki guruhga bo'linadi. Ya'ni belgilash, ajratish olmoqchilari ular ajratib ko'rsatadi. Ularning hosil qilinishi uch xil yo'l bilan yuzaga keladi. Birinchisida har belgilash olmoqchining o'zi orqali, ya'ni har dala, har o'quvchi, har sinf tarkibli qismlarida har so'zi belgilash olmoqchidir. Ikkinchi hosil qilinishi bu so'roq olmoqchilari yordamida. Ya'ni har so'ziga so'roq olmoqchilarida mos keladiganini qo'yish orqali yuzaga keladi. Ya'ni har kim, har nima, har qayer, har qanday singari hosil qilingan so'zlar bular qo'shma belgilash olmoqchilaridir. Uchinchi ko'rinishimiz har so'ziga bir kishi narsa so'zlarini birortasini qo'shish orqali yuzaga keladi. Ya'ni har bir, har kishi, har narsa singari. Agar siz har so'zi orqali hosil qilingan mana bu qolipdan chiqqan so'zlarni uchratsangiz matn tarkibida, bilingki bular belgilash, ajratish olmoqchilaridir. Demak, belgilash olmoqchilarining birinchi guruhi belgilash, ajratish olmoqchilari deb ajratib ko'rsatadi. Ikkinchi guruhi esa ular jamlab ko'rsatganligi sababli ham birgalik jamlash olmoqchilari deb ataladi. Bu olmoqchilar sirasiga hamma, barcha, bari, butun, jami, jamiki, yarmi so'zlarigina kiradi. Ular tarkibidagi butun so'zi bu amon xarakterdagi olmoqchi. Ya'ni butun so'zi jamlikni ifodalasa bu olmoqchi butun xalq yuzaga, butun xalq qo'zg'aldi yoki butun xalq hayajonlandi kabi gaplarimizda butun so'zi bu olmoqchi. Agar shikastlanmagan, darz yemagan ma'noni ifodalaydigan butun bo'lsa, bu sifat so'z turkumi deyiladi. Masalan, butun idishni topdim gapida butun so'zi olmoqchi emas, balki sifat so'z turkumidir. Demak, belgilash olmoqchilari tuzilishiga ko'ra sodda ko'rinishda qo'llanilishi mumkin. Masalan, har so'z orqali yoki hamma, barcha, bari. Bular tuzilishiga ko'ra sodda olmoqchilar deyiladi. Qo'shma ko'rinishda qo'llanilishi mumkin. Ya'ni har so'ziga so'roq olmoqchilarni yoki bir kishi narsa so'zlarini qo'shish orqali. Hatto bularning takror holda qo'llangan ko'rinishlari ham bor. Ya'ni hamma, hamma, barcha, barcha singari.
Ammo bu olmoshlarning juftlashgan holati kuzatilmaydi. Keyingi olmoshimiz, demak bu gumon olmoshi. Gumon olmoshining asosiy grammatik xususiyati u noaniqlikni ifodalaydi. Gumon olmoshlari o'z tarkibida quyidagicha hosil qilinadi. Ya'ni alla elementiga so'roq olmoshlarni qo'shish orqali hosil qilinadi. Alla kim, alla nima, alla qayer singari. Ikkinchi ko'rinishi so'roq olmoshlariga d qo'shimchasini qo'shish orqali hosil qilinadi. Kimdir, nimadir, qayerdir singari. Va shu o'rinda xotirangizda qolsinki, bu olmoshlar, ya'ni ikkala qolipdan chiqadigan olmoshlar, ular o'zbek adabiy tilida sodda yasama olmoshlar deyiladi. Bu olmoshlarda alla element so'roq olmoshidan oldin, d qo'shimchasi esa so'roq olmoshidan keyin qo'shiladi. Ba'zan nutqimizda alla nima so'zi o'rnida alla narsa so'zini ham qo'llaymiz. Va alla narsa so'zi ham bular gumon olmoshi sirasida o'rganiladi. Uchinchi gumon olmoshlarining hosil qilinishi bu bir so'zi orqali. Sizga ma'lumki, son so'z turkumida bir so'zi noaniqlikni ifodalaydigan holat kuzatilar edi va bu olmosh deb e'tirof etiladi. Masalan, bir sinf allaqanday sinf, bir o'quvchi allaqanday o'quvchi singari allaqanday yoki allaqaysi so'zlarni almashish imkoniyatini tug'diradi. Bir so'zi va gumon olmoshi. Keyingi ko'rinishi bir so'zga kishi, narsa, nima so'zlarni qo'shish orqali hosil qilinadi. Ya'ni bir kishi, bir narsa, bir nima singari. Birov so'zi ham, garchi o qo'shimchasi tarixan jamlovchi son tarkibda qo'llansa-da, hozirgi kunda birov so'zi tub so'z sifatida ishlatilib, gumon olmoshi deyiladi. Demak, gumon olmoshlari ular tuzilishiga ko'ra qo'shma holatda ishlatilishi mumkin yoki sodda ko'rinishda qo'llanilishi mumkin. Yoki ularning sodda yasama olmoshlari ham e'tirof etiladi. Va oxirgi olmoshlar sirasiga bu bo'lishsizlik olmoshi kiradi. Bo'lishsizlik olmoshining asosiy xarakteri bu inkor ma'nosini, ya'ni o'zi qo'llanayotgan gap tarkibida inkor grammatik ma'nosini yuzaga keltiradi. Va o'zbek adabiy tilida ko'rsatish olmoshlari tuzilishiga ko'ra to'rtta xil tarzda, ya'ni sodda, qo'shma, juft, takror tarzda qo'llanilgan bo'lsa, bo'lishsizlik olmoshlari tuzilishiga ko'ra faqat qo'shma tarzda qo'llanadi. Ya'ni ularning hosil qilinishida hech so'zi faol so'z sanaladi. Hech so'ziga so'roq olmoshini qo'shish orqali hosil qilinadi. Hech kim, hech nima, hech qachon singari. Va hech so'ziga kishi, narsa, bir so'zlarni qo'shish orqali hosil qilinadi. Hech kishi, hech narsa, hech bir singari. Va xotirangizda qolsinki, bo'lishsizlik olmoshlari bular doimo gaplarga inkor ma'nosini yuklaydi. Va bunday gaplarning kesimi doimo inkor shaklida, bo'lishsizlik shaklida qo'llanadi. Demak, olmosh so'z turkumi doirasida o'rganilgan ma'lumotlarimizdan shu narsani xulosa qilsak bo'ladiki, olmosh so'z turkumi qaysi so'z turkumiga ishora qilgan bo'lsa, o'sha so'z turkumlarining xarakterini olar ekan. Va o'sha so'z turkumlari singari sintaktik xususiyatga ega bo'ladi. Shuning bilan olmoq so'z turkumiga doir mashg'ulotlarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr.